العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين لله تعالى الله رضالığı için الله رضالığı için خالص الله رضالığı için birodarlar yana bir dini maruzani olib boramiz boshladik u ham bo'lsa hadis darslari chunki Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan Qur'oni Karimdan keyin islom olamida islom ta'limotida juda ham ajoyib fan bor, ajoyib ilm bor, u ham bo'lsa hadis ilmi. Hadis ilmi. Bu fanga tegishli kitoblar ko'p, juda ham ko'p. Lekin biz endi shu ustozlarimizdan o'tib bir mehr bergan kitoblar bor. Ishga borsak ham shu kitoblarni ko'tarib yurishga harakat qilamiz. Mehmonga boramizmi, choyxonaga boramizmi? Oddiygina bir birodarning uyiga borib, shu bir piyola choyini ichib, dindan gaplashamizmi? Shu doimo qo'limiz bilan ko'tarib yuradigan kitoblar bor. U ham bo'lsa, o'sha kitoblardan bittasi Zujajatu al-Masabih degan kitob. Ajoyib kitob. Ajoyib kitob. Aksariyat bizni diniy darslar, diniy ma'ruzalar mana shu kitobdan bo'ladi. Kitabul Adab İslam adab axloqiga tegishli kitob. Babus Salam shariatda salomlashishlik, shariat din bo'yicha salomlashish, ya'ni salomlash, salom alik. Qala Allohu ta'ala va iza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha إن الله كان على كل شيء حسيبا النساء سورة 86 آية Agar sizga salom berilsa, agar sizga boshqa bir musulmon salom bersa, siz ana shu salomga o'xshash bir u salomdan ham yaxshi alig oling yoki u salomga o'xshagan bir alig oling. Ya'ni sizga qanday salom berilsa, ana o'sha salomdan ham yaxshi ravishda alig oling, bu eng ko'pi bilan, eng kamida ana o'shanday alig oling. Masalan, sizga assalomu alaykum desa, siz va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh deb aytsangiz bo'ladi. Endi bu oyat, mana shu oyat, ya'ni An-Niso surasi 86 oyat. Birinchi sura bizda Fotiha surasi, ikkinchi sura bizda Baqara surasi, uchinchi sura bizda Oli Imron surasi, to'rtinchi sura bizda An-Niso surasi. Hozir mana shu bizda Qur'onimizda, Qur'oni Karim kitobimizda 114 sura bor. Ham kuchli fikrga ko'ra 6236 oyat. Oyatlarda soni adadi haqida ham bir 6tadan ortiq fikr bor. Bu haqda endi mana tajvid ilmiga tegishli kitoblardan topasizlar, ayniqsa Abu Amr ad-Dani degan juda ham kuchli bir mufassir tajvid olimi o'tgan 100dan ortiq kitob yozgan. U 6ta fikrni, 6ta qavlni olg'a surgan. Men nima demoqchiman endi? Shu An-Niso surasi 4-chi sura 86-chi oyatda aynan musulmonlar orasida salomlashishlik haqida oyat bor ekan. Hozir bir ikkita hadis o'qiymiz. Va an Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال السلام عليكم فرد عليه ثم جلس فقال النبي صلى الله عليه وسلم عشر ثم جاء آخر فقال السلام عليكم ورحمة الله فرد عليه فجلس فقال عشرون ثم جاء آخر فقال السلام عليكم ورحمة الله فرد عليه فجلس فقال عشرون ثم جاء آخر فقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرد عليه فجلس فقال ثلاثون رواه الترمذي وأبو داود Sahoba Imron ibn Husayn degan sahobadan Alloh rozi bo'lsin rivoyat qilingan hadisda bir inson, bir musulmon, bir sahoba kelib payg'ambarimizga assalomu alaykum deb salom berdi.
Şunda Peygamberimiz urunlarından turup ve aleykümüsselam deyip cevap bergenler, oturgenler hem de 10 degenler, 10 ta degenler. Ondan keyin bir vaqt o'tib ikkinchi sahoba kelgan, ikkinchi odam kelganda assalomu alaykum va rahmatulloh deb payg'ambarimizga salom bergan. Payg'ambarimiz o'rinlaridan turib va alaykumussalom va rahmatulloh deb o'tirgandan keyin 20 20 ta degan. Undan keyin bir vaqt o'tib uchinchi odam kelgan, uchinchi shaxs kelgan, uchinchi musulmon kelganda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deb aytgan. Payg'ambarimiz o'rinlaridan turib va alaykumussalom va rahmatullohi va barakatuhu deb aytganlar. O'rinlariga o'tirgandan keyin salasun deganlar, 30 ta degan. Bu hadisni Imom Termiziy o'zining Sunan kitobida, Imom Abu Dovud o'zining Sunan kitobida rivoyat qilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan kelgan rivoyatda shunda sahoba so'ragan, ya Rasululloh degan birinchi odamni salomiga alik olgandan keyin 10 ta dedingiz. Ikkinchi odamni salomiga alik olgandan keyin 20 ta dedingiz. Uchinchisini, uchinchi odamni salomiga alik olgandan keyin 30 ta dedingiz. Buni sababi nima? Buni boisi nima? Payg'ambarimiz aytdilarki, birinchi odam 10 ta savob oldi. İkinci adam 20 ta savob oldi. Üçüncü adam 30 ta savob oldi degan. Demek assalomu alaykum deb aytishlikda 10 ta savob bor. Assalomu alaykum va rahmatulloh deb aytishlikda 20 ta savob bor. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu deb aytishlikda 30 ta savob bor. Endi mana shu mana hadislarda ham aqidaga tegishli joyi bor ekanda, jannatga yo'l degan birodarimiz. Endi bilmadim endi bu kimdi bu profili? Shu yo erkakmi yo ayolmi Alloh ma'lum. Ko'ryapsizmi 10 ta savob. Savob bu aqidaga tegishli. Nimaga? Chunki savob qiyomatda musulmonga darajasini oshishiga sabab bo'ladigan narsa. Qiyomatda musulmon odam shu pul sirot ko'prigi deymiz. Sirot ko'prigidagi tezlik uni savobiga bog'liq. Qancha savobi ko'p bo'lsa, shuncha tezligi kuchli bo'ladi. Payg'ambarimiz aytgan sirot ko'prigini ba'zi musulmonlar chaqmoq tezligida uchib o'tadi degan. O'ylab ko'ring, chaqmoq qanaqa tez? Shunaqa tezlikda uchib o'tadi. Ba'zi musulmonlar juda ham tez, shamol, dovul qanday o'tadi, shunday tez o'tib ketadi degan. Ba'zi bir musulmonlar sirot ko'priga oyog'i tegmasdan uchib o'tadi degan. Ba'zi bir musulmonlar tez chopadigan otlarning tezligida shu o'tib ketadi degan. Demak, qancha savob ko'p bo'lsa, shuncha musulmonning tezligi sirot ko'prigidan tez o'tishi tez bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Demak, bitta hadisda biz ham aqidani o'rganamiz, ham fiqhni o'rganamiz. Aqida alohida kitoblardan bo'ladi. Mana shu kitobdan o'tamiz biz. Al-Fiqhul Akbar degan kitobdan o'tamiz. Lekin bitta hadisda biz ham fiqhni ham o'rganamiz, ham aqidani ham o'rganamiz. Bu islom ta'limoti. Faqat islomda bor. Bitta hadisda, bitta oyatda ham fiqh, ham aqida. Inshaalloh aqidaga alohida to'xtaymiz, alohida kitoblardan dars qilamiz. Endi shu azgina qanoat degan narsa bo'lish kerak. Shukr degan narsa bo'lish kerak. Chunki Ibrohim surasida 7-oyatda aytilgan-ku: "Va iz ta'azzana robbukum la in shakartum la azidannakum." Ey musulmonlar, agar siz Alloh bergan ne'matga, ya'ni ey insonlar, aslida bu Musa payg'ambar o'zini xalqiga aytgan, ey insonlar, agar siz Alloh bergan ne'matga shukrona aytsalaring, shukrli bo'lsalaring, Alloh ne'matini ko'p qilib beradi deganlar. Inshaalloh aqida darslari bo'ladi. Bo'ladi. Mana biz endi yaqinda boshladik-ku endi. To'g'rimi? Endi ish boshlagan odamga uni qiling, buni qiling deb takliflar zo'r, rahmat. Ikkisal bir-birimizni tushunaylik-da endi. Undan keyin mana juda ham bir qiziq mavzu. An Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma
إن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير صحابة عبد الله ابن عمر العاص الثقفي Aytı yaptılar ki bu sahaba bir insan keptirip peygamberimizge saval bergenler. Ey Allah'ın elçisi, ey Allah'ın peygamberi, İslam dinide yakşı amellerden kaysı bire degen. Yani İslam dinideki yakşı amellerden aytin, haber verin. Yakşı İslam dinide kabul kigen amellerden bir urgetin, kaysı ameller yakşı ameller deyip saval verin. Peygamberimiz aytganlar ki tut'imut ta'am degan musulmonlarga ovqat berishing mehmondorchilik degan musulmonlarga bir ovqat berishing degan va taqra'us salama ala man arafta va man lam ta'rif hamda sen tanigan tanimagan musulmonlarga salom berishliging degan muttafaqun alayh bu hadisni imom buxoriy imom muslim rivoyat qilgan endi boshqa bir hadislar bor مثال چون ابو نعیم الاصبهانی دیگن محدث عالم وزن حلیت الاولیا دیگن کتاب ده هم ده باشقه باشقه حدیث کتاب لرده ایتلگن این من اشراط ساعتی ان یکون السلام علی المعرفت دیگن آخر زمان ده علامت لردن بتاسه سلام دیگن تنگن آدم که بیر لردن بطلد دیگن سلام السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دیگن منشو سلام odam taniganiga beradigan bo'lib qoladi degan oxir zamonda kichkina alomatlardan bittasi bu. Shu ikkita musulmon bir-birini taniydi, lekin uchinchisini tanimaydi. Shu tanimagan musulmonga salom bermay qo'yar ekanda, shu darajaga borib qolar ekanmiz. Shu darajaga ummat borib qolar ekan. Haqiqatdan ham da mana misol uchun bozorga borasizmi yo bir guzarga tushasizmi? Ya bir do'konga tushasizmi endi ko'pimiz Rossiyada yashaymiz biz ham shu Qozon atrofida avtobusda ketsangiz 50 ming soqolim bor do'ppim bor men taniydim endi kallasini silkitib qo'yadi odamlar men ham uni silkitib qo'yaman endi musulmonlar bari bir-birini taniydi assalomu alaykum kak deb biron ana shu aybatmi san-sog'min deb o'zimizcha gapirib qo'yamiz ba'zilar borki shu hadisni bilmaydi amal qilmaydida shunday g'umrayib qarab turadi nimaga Çünkü şu ahir zamanlık çikini alamadı. Birbirini tanıgenge salam veriyor hazır Müslümanlar. Birbirine tanıgenge salam veriyor. Mücdeyen korkunçlu hal değil mi? Peygamberimiz ne diyordu? İslam'daki yakşı sıfatlardan bittesi diyordu. Yakşı sıfatlar, hıslatlardan, amellerden bittesi. Ve tekra'u selame ala men arafta ve men lem ta'rif. Sen tanıgen, tanımagen Müslümanlığa salam verişliğin diyor. Şu yüzüde, kiyimlerde, Müslümanlık siması, Müslümanlık alametini sezdiğin misin? Salam bir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip salam bir. Hadiske amel kıl. Ve an Ebi Hurayrata radıyallahu anhu kal, kal Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, la tedhulunel cennete hatta tu'minu, ve la tu'minu. حتى تحابوا ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم رواه مسلم إمام مسلم صحابة أبو هريرة رضي الله عنه دان الله صحابة أبو هريرة دان راضي بسن رواية قيان حديث دا فيغنبرمز محمد صلى الله عليه وسلم أيتلا لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا أي آدم لار سيز Müslüman bo'lmaguningizcha, mu'min bo'lmaguningizcha jannatga kirmaysiz. Ya'ni iymon keltirmaguningizcha, iymon bilan, islom bilan vafot etmaguningiz jannatga kirmaysiz. Nimaga? Chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallam boshqa hadisda nima dedi? An Abi Zarrin al-Ghifariy radhiyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مفتاح الجنة شهادة أن لا إله إلا الله رواه أحمد بن حنبل في مسنده إمام أحمد بن حنبل وزن مسند كتابه وأجايب حديث كتاب أجايب حديث كتاب أحمد بن حنبل حديث كتابه جدا كتلي كتاب لردن صبنا صحابة أبو ذر الغفاري ده كي حديث ده پیغمبرمز ايتدلر كي جنتن أساسي كالت بو إكي إسلام شهادت أشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. من شو إكتة إسلام شهادات جنة كالتة دي دلال بيانا جنت اساسی آشکارشلیک که سبب بولادیگن جنت که کرش که سبب بولادیگن اساسی سبب نمیکن عامل نمیکن بو اکت اسلام شهاده پیغمبر مزه منشون حدیث ده اکینچه حدیث ده تاکید لیابدیلر ایتی افتیلر که لا تدخلون الجنت حتی تؤمنو ای انسانلر سیز ایمان کلتر مگونینگیس چه ایمان بلن وفات ایتمگونینگیس جا جنت که کرمی سیز ولا تؤمنو حتی تحبو حمده سیز باشقه بر مسلمان ده خالص الله رزالگی اچون یخش کرمستن تروب ایمانینگیس کامل بمیده قچان سیز ده ایمانیز کامل بولده قچان ایمانیز کچلی بولده قچان که سیز شو باشقه مسلمانلر ده خالص الله رزالگی اچون یخش کرسیز مال دنیاسی اچون ایماز، سلطنتی اچون ایماز، نفوزی اچون ایماز، تانش بلشی اچون ایماز، بر جدیان بر نفوزلی بای بدولت توق آیلدن بولگنلگی اچون ایماز، مسلمان مومن برادرلگی اچون، ایمانی بار بولگنلگی اچون، شو بار باری چه یخش کرش کرد، مسلمان آدم ده مومن ده بار باری چه یخش کرش کرد، کستاسته بر چاقاسه بو مسیح ایمانه بار شون چنی یخش کرش کرد. انا وشنده ایمان کامل بولد. اینده محمد صلی اللہ علیه و سلم مهربان زاد. امتنی جدیم یخش کرد خیغورب یغلگن زاد. پیغمبرمز بزگه درس بیرد نما دیدلر الا ادلکم علی شیئن اذا فعلتموه تحاببتم. ای مسلمانلر ای آدملر sizga bir amalda o'rgataymi, bir ishni, bir yaxshi ishni o'rgataymi? Agar o'sha amalda qilsalaring bir-birlaringga Alloh rizoligi uchun yaxshi ko'rasizlar. Bir-birlaringga nisbatan munosabatlaring o'zgaradi. Bir-birlaringga nisbatan muomala bordi keldi, aloqa yaxshi bo'ladi. Payg'ambarimiz aytdilarki, "Afshu salama baynakum." Oralaringda salomni keng tarqatinglar dedi. Baralla ovoz bilan Alloh rizoligi uchun assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu deb ochiq yuz bilan sunnat bilan birodarni qarshi olishdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam bitta gapni gapirganlar tabassum qilganlar. Lekin minbarga chiqqanlarida payg'ambarimizning ovozi juda ham kuchli jaranglagan, juda ham kuchli yuqori ohangda gapirganlar. Sahabalar ba'zida vahimaga tushib qo'rqqanidan hayajonlangandan yig'lagan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam go'yoki shu Madinaga bostirib kelishga shay tayyor turgan qo'shinni ko'rib turib xalqni ogohlantirgandek ogohlantirdi. Minbarda Muhammad sallallohu alayhi va sallamni juda ham kuchli vajohat bilan gapirgan, ko'zlari qizargan. Nimaga? Chunki musulmonlarni yaxshi ko'rgan, ummatni yaxshi ko'rgan, musulmonlarni qayg'urgan, ummatni qayg'urgan. Shunchina minbarda turib yuqori ohangda gapirgan. Yuqori ohangda gapirishligan bu sunnat. Lekin uslub bor, uslub bor. Arabcha matnni Alloh rizoligi uchun qattiq ohangda gapirib mana o'zbekcha tarjimasini sal past ohangda yetib qilsangiz, shu bizda o'zbek zabonlariga shu qaymoqdek kiradi-da bu sinalgan. 2000 yildan beri biz Alloh rizoligi uchun ma'ruza o'qiymiz, sinab ko'rganmiz. Arabcha matnni yuqori ohangda gapirib, shu o'zbekcha tarjimasini sal sekinroq past ohangda gapirsangiz, buni yoqadi odamga. Nimaga? Chunki arabcha matnda joziba bor. Arabcha matnda bir boshqachalik xususiyati bor. Chunki nima deyilgan? Chunki arab tili bu asosiy jannat tillaridan bittasi hisoblanadi. Wa an Abi Hurayra radhiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمؤمن على المؤمن ست خصال يعوده إذا مرض ويشهده إذا مات ويجيبه إذا دعاه ويسلم عليه إذا لقيه
ويشمته إذا عطس وينصح له إذا غاب أو شهد رواه النسائي. إمام نسائي أزنا إمام نسائي بولاد أزبك تلدا إمنا عربشا إمام النسائي ديشد كتشكنا سنان كتاب المجتبى ديگن حديث كتاب ده صحابة أبو هريرة ده روايات ديگن حديث ده الله راضي بوزن صحابة أبو هريرة ده پیغمبرمز ايتدلر كي للمؤمن على المؤمن ست خصال. Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem nima dediler? Lil mu'mini alal mu'mini sittu khisali. Sittu khisali. Bir mu'minni, bir musulmanni, ikkinchi mu'min musulmanni üstida 6 ta haqqi bor dediler. Bir musulmanni, ikkinchi musulmanni üstida 6 ta haqqi bor. Bir mu'minni, ikkinchi mu'minni üstida 6 ta haqqi bor. Müslüman bilen mümin bu bitti adam. Bu mevzunu İmam el-Bayhaqi özünü el-Cami'u li-Şu'abil İman degen hadis kitabı da ispatlayan, ayet hadisinden ispatlayan. Müslüman bilen mümin bu bitti adam. Bunlarda arasında farkı yok. Müslüman mümin bu bitti adam. Bu akidege tegişli mevzu. Lekin hadisi yan bu. Peygamberimiz ne dediler? Ya'uduhu izâ marida. Eğer Müslüman kesel bu kasa, İkinci Müslüman onu kiyip ziyaret kılış kerek. Ve yeşheduhu izâ mâta. Eğer birinci Müslüman vefat etse, cenazası kekilip katlaş kerek. Ve yücibuhu izâ da'ahu. Davet kısa üyüge, mihmandarçılıkge, valimege, dini şer'i tuyge çakırsa, üzrü bu mese, keliş gerek suyga valimaga va yusallimu alayhi iza laqiyahu. Ko'chada ketayotganda uchrashib qolsa salom berish kerak. Va yushammituhu iza atisa. Agar shu bir musulmon chuchkursa, aksa ursa, alhamdulillah desa, yarhamukalloh deb duo qilish kerak. Va yansahu lahu iza ghaba aw shahida. Hamda uzoq ko'rmagandan keyin ko'rsa Allah rızalığı için onge şu imanını küçeytiredigen bir kerekli dini malumatlar deyip kızış gerek. Mesela sahabeler her namazdan ki birbirine tarqalganda asr surasını okup tarqalgan. Eğer sahabeler uzak müddet birbirini kurmayı durup kuruşup kalsa birbirine kucaklaşken. Sahabeler birbirini ciddiyem yakış kurgan. Hozirgi o'qigan hadisimni Imom Nasoiy rivoyat qilgan. Shu sahobalarga biz harakat qilishimiz kerak. Ularning tarixini o'rganishimiz kerak. Ularning siyratini o'rganishimiz kerak. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning siyratidan keyin sahobalarning siyrati, tarixi musulmonni tarbiyalaydi. وعن قتادة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخلتم بيتا فسلموا على أهله وإذا خرجتم فأودعوا أهله بسلام رواه البيهقي في شعب الإيمان. إمام البيهقي وزن الجامع لشعب الإيمان ديگن كتاب ده Sahaba Qatada'dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz aytadilarki, agar siz bir uyga kirmoqchi bo'lsangiz, birinchi salom aytib ko'ring. O'y, teshavoyaku deb baqirmasdan eshik taqillatib, assalomu alaykum va rahmatulloh deb birinchi salom beriladi. Shu uyga kirishdan oldin demak nima qilish kerak ekan? Salom berish kerak ekan. Va iza kharajtum fa awdi'u ahlahu bi salam. Endi o'sha uydan chiqib ketayotganda ham salom berib ketish kerak-da. Uyga kirishdan oldin ham salom aytish kerak, uydan chiqib ketishdan oldin ham nima qilish kerak? Salom berish kerak. Bu hadis bu Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hadislari. Wa an Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qol anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qol يا بني إذا دخلت على أهلك فسلم يكن بركة عليك وعلى أهل بيتك رواه الترمذي. إمام ترمذي وزنا
Sunan kitabida sahaba Anas ibn Malikdan rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, payg'ambarimiz Anas ibn Malikka aytgan ekan: "Ya bunayya." Endi so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, "Ey o'g'lim, ey botam" dedi-ku o'zbek tilida, "ey botam" dedi. Ha, "ey o'g'lim" o'zini tug'ishgan bo'lmasa ham odam ba'zida kichkina bolaga "ey o'g'lim" deydi, erkalab. Yaqin olganidan "ey botam" deydi. "Iza dakhalta ala ahlika fasallim." Agar sen dedi uyunga kirsang dedi, uyunga kirsang oila a'zolaringa salom ber dedi. "Yakun barakatan alayka va ala ahli baytika." Sen dedi uyinga kirib ahli oila a'zolaringa salom bersang, seni o'zingga savob nasib qiladi, baraka nasib qiladi, seni ahli baytingga mana shu baraka nasib qiladi degan. Shuning uchun ham uyga kirishdan oldin bizda urf odatda, o'zbekni ajoyib urf odati bor, oyat hadisga muvofiq joyi ham bor, oyat hadisga zid joyi ham bor. Endi biz muvofig'ini olamiz, to'g'ri kelganini olamiz. Uyga kirishdan oldin bizni shu bolajon o'zbegim nima deydi? "Assalomu alaykum" deb uyga kiradi. "Assalomu alaykum" deb uyga kiradi. "Assalomu alaykum" deb aytib bo'lmaydi. Ba'zi bir shevalarda shunaqa salom bo'ladi. "Assalomu alaykum" deyishadi, bu noto'g'ri. "Assalomu alaykum" deyishadi, bu ham noto'g'ri. "Assalomu alaykum". "Assalomu" mana shu lamda alif bor. Lom alif deyishadi. "Assalomu alaykum". Endi shevada qolganda ba'zi bir misol uchun viloyatlarda yoki poytaxtda shevada qolgan "Assalomu alaykum" deyishadi. Bu noto'g'ri bo'ldi. Oyatga, hadisga to'g'ri kelmaydigan salomlash. Nafsimizga og'ir botadimi, botmaydimi gapiramiz. Xo'p, hammamiz odam bolasimiz, hammamiz xato qilamiz. Muhammad sallallohu alayhi vasallam nima dedi? "Kullun nasi xatto'un va khayrul xatto'ina tawwabun." Har bir odam xato qilguvchi, odam bolalari, insonlar xato qilguvchi. Lekin shu xato qilguvchilarning ichida eng yaxshisi xatosini tushunib, anglab, darrov o'zini o'nglab to'g'irlab olgan. Bu hadis Ibn Mojani sunanida kelgan, Imom at-Tabaroniyda Al-Mu'jam al-Kabir degan hadis kitobida kelgan. Demak, endi birodarlar, biz nima qilishimiz kerak ekan? To'g'ri salom berishni ham o'rganishimiz kerak ekan. "Assalomu alaykum" degan salom bo'lmaydi. "Assalomu alaykum". "Assalomu alaykum". To'g'ri salom berishni ham o'rganishimiz kerak. Allohu azza va jalla hammamizdan rozi bo'lsin. Allohu azza va jalla ilmimizga, umrimizga, rizqimizga, vaqt soatimizga, ahli oilamizga, bola chaqalarimizga, qavm qarindoshimizga, shu halol kasbimizga baraka bersin. Oga ilmimizni to'g'ri tushunib, ixlos bilan ilm olib, ixlos bilan amal qilishlikni, ixlos bilan yetkazishlikni Alloh nasib qilsin. To'g'ri salom berib, to'g'ri salom olishni ham Alloh nasib qilsin. Allohim o'zi gunohlarimizni kechirsin. Gunohlarimizni af etsin, mag'firat qilsin. Hamda Firdavs jannatida musulmonlar bilan birga bo'lib, Muhammad sallallohu alayhi vasallamni jannatda ziyorat qilishlikni nasib qilsin. Amal daftarlarimizni o'ng qo'ldan olishlikni nasib qilsin. Qiyomat kuni payg'ambar, elchilar, siddiqlar, shahidlar, to'g'ri so'z, sodiq bandalar bilan birga bo'lishlikni nasib qilsin. Mahshargohda quyosh juda ham yaqin kelgan kunda al arshni soyasida bo'ladigan 27 ta toifa insonni orasida bo'lishligi nasib qilsin. Sirot ko'prigini chaqmoq tezligida uchib o'tishligi nasib qilsin. Jannatga azobsiz kirishligi nasib qilsin. Allohu azza va jalla hammamizdan rozi bo'lsin. Mana shu bizda kamtarona oddiy darsimizni ko'p ulug' deb hisoblab, kerakli, zaruriy, lozim deb hisoblab mushohada qilgan, tomosha qilgan birodarlardan, opa-singillardan ham Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar. Bir-birimizga haqqimizga duoda bo'laylik.